omon omon ko'rsatuv. Men uchun juda ham qadrli va mana yangi qo'shig'imiz yana premyerasi bo'ladi. Osburganingizda mana hamma shu yerda. Biz tayyormiz. Juda ham sizotli bosuvchilarimiz. Hamma sizga omon omon ko'rsatuv. Yana bir bor mehmon sifatida tashrif buyurdilar. Bugun premyera. Salomat bo'linglar mana. Mana shu juda ham bir istiqbolli rejissorimiz Botirxon biz ishini ustasi biz ishini ustasi rejissorimiz juda ham tajribali sağ bo'lsin. Stul ko'tarib yurgan sağ bo'ling.